Keldi mana. To'xtadi, yana bir bekatga keldik mana. South Bellevue degan bekat ekan. Odamlar chiqyapti mana. Naryoqlari juda chiroyli manzara ekan, o'rmonzorlar. O'rmonzorni o'rtasidan o'tib ketar ekan. Mana shunaqa qilib odamlar mashinalarni qo'yib, parkingga, metroga chiqib boradigan joyga ketaverar ekan, ya'ni parking naryoq tarafda. Mana naryoqlarni, o shahar ko'rinyapti naryoqda. Shahar ko'rinyapti.